Ну, хороший. Bugun bizani to'rtinchi kun, o'rtoqlar, xudo xohlasa. Xudo qilib turinglar. Inshaalloh fayzli o'tsin, xalqimizga manzur bo'lsin. Bugun ham o'zi juda ham manzur bo'lyapti. Xalqimiz xursand, bugun ham manzur bo'lsin. Yaxshi o'tkazib. Amin. Fayz bersin, baraka bersin. Yuzlarni oldida o'zi sharmanda qilmasin, yuzingizni yorug' qilsin muxlislaringga. Bugun ham yuzingiz issiq qilsin o'zi ham. Allohu akbar. Ketdi Rustam aka. Rahmat, rahmat. Ilohi oxir konsertlar yorib, sizlar bilan fayzli qilib o'tkazib yuboring. Alloh fayz bersin.